köçe gemeni ruhsatımsız çıkmayısınız. İşlemeyisiz. Farzantlar izge özüm karayma. Salih hayal bulup, yerini hizmetini kılasız. Farzantlarga terbiye birasız. Taat ibadet de bulasız. Bu işler meni kolumdan keledi bu. Men razı. Endi domla nikohimizni o'zingiz o'qib qo'yasiz. Azizbek, hozir bizga bunaqa nikohlarni o'qish mumkin emas. Maxsus statya bor buning uchun. Azizakam, o'sha ayolni nikohlariga olishlariga rozi bo'ldim-ku. Nega menga bir og'iz aytmadingiz? O'z qo'lingiz bilan eringizni birovga berib o'tiribsiz-ku. Yulduzli va baxtli onlaringiz qisqa vaqt ichida tugaydi. Keyin esa bu restoran egasi mana men bo'lamanda. Bitta shartim bor edi. Mayli, ayting. Telefoningizni bir kechaga o'chirib qo'ya olasizmi? O'g'lim bir ahmoqlik qilib qo'ymasin deyman-da. Uni to'xtataman. Qayerda ekanliklarini bilmaysiz-ku? Men topaman. Nimaga unaq qilding? Siz bu yerda nima qilyapsiz? Nima ishlar qilib qo'yding? Agar vaqtida yetib kelmaganda nima bo'lardi, bilasanmi? Qizimizni o'ylamadingmi? O'zingiz meni bir marta o'ldirib bo'ldingiz-ku. Boshqa xotinga uylanib. Haydagan kuningiz o'lib bo'lgandi. O'g'lim esa dadasi tortib olib o'ldirdi. Yashashi esa qiziq qolmadi. Nimaga qutqardingiz? Nigor. Qala hammasi oldinda. Bu sinov, tushunyapsanmi? Boshqa naqa qilmagin, tushundingmi? Bolam yig'layapti. Yig'layapti. Men uyga qaytib bora olmayman. Uy har burchagidan bolam ovozi eshitiladi. Onam uyida esa begonaman. Agar bu uyga qaytging kelmasa, boshqa uy topamiz. Muammo emas. Yana ko'nglimga mehr berib tashlab ketmoqchimisiz? Tashlab ketmayman. To'g'ri, bir marta ahmoqlik qilib seni yo'qotgandim. Ikkinchi marta unaqa bo'lishini xohlamayman. Endi qizimga mehr beraman. Nigor, iltimos, bu narsani esdan chiqar, meni kechir, xo'p? Hamma bergan azoblarim uchun, seni mana shu ahvolga tushganing uchun ham men sababchiman. Agar ajrashmaganimda sen ham boshqa erga tegmagan bo'larding. Mammodan qutulaman deb yana boshqa mammoga duch kelishimni bilmagandim. Agar o'shanda meni uydan haydamaganingizda edi, oyijonim bilan tinchgina yashab yurgan bo'lardim. Bolam ham o'lmagan bo'lardi. Yonimda bo'lishingizni bilganimda edi, o'zim ham ketmagan bo'lardi. Umid aka, bolamni topib bering. Bo'ldi. Yig'lama. Aytyapman, hammasi yaxshi bo'ladi. Arzimaydi bu dunyo yig'lashingga. Hozir oyim keladilar. Senga qarab turishi. Men ishga borib kelaman, xo'p. Agar Melisa kelib so'rasa, yiqilib tushdim degan, tushundingmi? Bo'lmasa ish ochishlari mumkin. Kelishdingmi? Men ishga bormasam bo'lmaydi. Siqilma. Tushundingmi? Bo'pti, yaxshi qol. Rahmat sizga.
Assalomu alaykum ona. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi bola? Ha, rahmat. Uxlamadingizmi oyi? Qanaqa uyqu bola jonim? O'g'lim. Yana bir qiz muborak. Nima? Qiz? Au, hali vaqtli edi-ku. Ayollar erini bergan kuni jonidan ayriladi. Ha, xotining vaqtli tug'ib qo'ydi. Axir bir oy oldin-a? Ish qilib o'zi yaxshimi, qizim yaxshimi? Alhamdulillah. Kelinim ham, nabiram ham yaxshi. Faqat shu o'g'lim meni xavotirga solyapti. Ona, mendan xavotir olmang. Axir men ham kap-katta odamman-ku. Yosh bolalik payting yaxshi edi, o'g'lim. Gapga quloq solarding. Hech bo'lmasa telefoningni ko'tarib javob berarding. Quduqqa tushgan ignadek yo'qolib qolmasding. Kechasi mijja qoqmay seni o'ylab chiqdim, bolam. O'g'lim, sen aqlli yigitsan. Har bir ishni o'ylab qilasan. Senga ishonaman. Bu ishni ham bekorga qilmagan dursan. Hozir borib kiyimlaringni almashtir. Qizingni ko'rib kel. Xotining ham seni kutib o'tiribdi. Xo'p bo'ladi ona. Hozir kiyimimni almashtirib chiqay. Xo'p bolam. O'g'limni qo'yniga ilondek kirib olgan jodugarni topib, kunini ko'rsatmasammi? Nikohiga o'tib olgan megajinni jonidan to'ydirmasammi? Bu bolamni oyoqqa turg'izguncha qancha qiynalmadim. Unga osonlikcha berib qo'yadigan ahmoq yo'q. Azizni yo'ldan uribdi. Bundan chiqdi. Juda pixini yorgan ayol ekan. Endi men ham ayyorlik qilaman. Kim bo'ldi ertalabda? Uf. Alo. Zulya, tabriklayman. Rejamiz ko'ngildagidek. Endi ikkinchi etapga o'tish kerak. Aziz hayotini to'liq buzishing mumkin. Menga qarang. Siz menga berayotgan bir parcha dollaringizga buyruq beryapsizmi? Kimsiz o'zi? O'sha pulingizni bugun yugurdagizga berib yuboraman. Nima, aziz sevib qoldingmi? Ko'zingga pul ham ko'rinmayapti. Men orzuimdagi erkakni topdim. Qaytguncha sizlarga rahmat, tanishtirib qo'yganingizlarga. Rahmat, keyin aytasan. Natija kerak. Men gapimdan qaytdim. Hech qanaqa shartnomaga qo'l qo'ymaganman. Og'zidagi gap bu hammasi. Ayollar hech qachon va'dasini ustidan chiqishmagan. Men bilan hazillashma, fohisha. Menga qara, og'zingga qarab gapir, chol. Agar men kurashsam, seni o'zingni fosh qilib yuboraman. Gapni indallasa, basa tinch qo'y. O'zingni bosib ol. Bilaman, hozir sevgidan mastsan. Kayfing tarqasin, keyin gaplashamiz. Seni o'zim topib olaman. Kim bu menga buyruq beradigan? Ham men jonimga tegib ketdilaring. Yashashga berishmaydi.
Hiç kimge, hiç narsaga majbur emasman. Larishni qilib endi yotibsanmi? Nima kerak senga? Yana keldingmi? Meni ona bola ikkovlaring. Meni qamatib yormoqchi bo'lding. Ha? Kallang joydami seni? Endi shantaj yo'liga o'tdingmi? Men seni o'ldiraman, tushundingmi? Tushundingmi? Ey, ey, ey. Tinchlik. Sen kimsan? Meni qorani eri bo'laman. O'zing kimsan? Oho. Darrov yeringiz topilib qoldimi? Xotinchalari qani? Bor o'ynashingni oldiga. Nigor. Xotiram, hammasi yaxshi. Aka, siz bir daqiqa mumkinmi? Iltimos, shundoq gaplashib olaylik. Hozir. Bu menga qara. Men jinniman, tushundingmi? Nima unga baqiryapsan? Sen gapiryapman, men baqiryapsan. Ha? O'ynashim o'ldirib qamalganman. Seni ham o'ldirish, qamalish hech narsa emas. Tushundingmi? Seni deb sal qoldi o'zini o'ldirib qo'yishga. Mayli, ketaman. O'zi shundoq ham ketmoqchi edim. Yana bir marta yaqinlashsang uni oldiga, o'lasan. Assalomu alaykum, kelinoy. Va alaykum assalom. Choy tayyor, ichib olasizmi? Men ismim Sora. Agar kerak bo'lsam chaqirasiz. Eshikni yonida zvonok bor. Shuni bossangiz yetib kelaman. Xo'p. Kiyimlarini olib ber. Ha, kiyimlaringiz tayyor. Yaxshi. Borur. Xo'p. Qaytguncha. Labbay. Tashqaridagi sumkamda sigaretim bor edi. Shuni olib ber. Xo'p bo'ladi. Alo, xo'pa? Go'y. Hozir. Shafyor boradi. Xo'p. Narsalarni yig'ib, o'zing bilan olib kel. Senga gaplarim juda ham ko'p. Xo'p bo'ladi, opa. Voy, voy. Kechqurunchi unchalik ko'rinmagandi. Qasir-ku. Aziz, men o'ylaganimdan ham ancha boy ekan. Bu o'y sizga mahir devordimi? Menimcha yanglishib ketdi-yu. Buni qo'yni mahirga berisharmidi? Demak, aziz, men o'ylaganimdan ancha boy ekan. Nechta xizmatkor yuribdi? Ikkitami. Shafyor bilan uchta. Zulukda yopishib olishim kerak. Zula bosidimni. Oving ancha yurishdi. Ana endi massa qilib yashaysan. Kamida 2 yil yoki 5 yil toki sirlaring ochilmaguncha yoki azizni pullari tugamaguncha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingizmi? Yaxshimisan? Kechasi sizni topolmadik. Sizsiz rosa qiynaldik. Uzr. Shunaqa bo'lib qoldi. Bunisi ham qiz tug'ildi. Xafa emasmisiz? Ey, nimaga endi xafa bo'laman? Allohni bergani. Nega noshukurlik qilamiz? Nolima. Ismini shukriya qo'yamiz. Bo'ladimi? Chiroyli ism.
O'zing yaxshimisan? Yaxshi. Lekin... Nima lekin? Endi sizga boshqa farzand tug'ib berolmas ekanman. Mayli. Uchta qiz tug'ib berding-ku. Yetadi. Shularning baxti kamolini ko'raylik. Sen ko'p ham siqilma. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Uchta qiz ortidan kelgan kuyovlarimiz, o'g'illarimiz bo'ladi. Qizlarimizning farzandi ham o'g'il bo'ladi. Ishingizni kim davom ettiradi? Qizlarim. Shu yerda ham meni o'ylab o'tirsan. O'zi bir o'limdan qolib, yana meni o'ylashingni qara. O'zingni o'ylasang-chi. Buncha g'amxo'r bo'lmasang. Qani mana shukriya qizim. Vakumda. Vrachlar qarayapti. Au. Qachon quloqiga azon aytish mumkin? Bilmadim. Qaniki. Wow. Namuncha? Opa, qasir-ku? Malika bo'lib o'tiribman deng. Shunaqa. Aynan to'g'rirog'i xarobadan chiqqan malikaman deng. Ko'p gapirma. Opa, men ham siz bilan shu yerda yashay. Xizmatingizni qilib turardim. Rahmat, xizmatkorlarim yetarli. Endi men kerak emasman deya? Hozircha yo'q. Kerak vaqtda o'zim chaqiraman. Sal. O'zimniki qolay bo'lani. Doim shunaqa qilasiz. Yarim yo'lda men tashlab ketasiz. Nima, men seni to'shagimga chop kirishim kerakmi? Bo'ldi qil endi. Yosh bolaga o'xshab sayrama. Gul. Bolani borib olib kelasan. Ko'chada seni shofyor kutib turibdi. Hamma narsasini hujjati bilan olib kel. Aytgancha, yo'lda kambag'al ekanligimizni miyasiga quyib kel. Xo'p. Lekin aytib qo'y, mensiz sizga qiyin bo'ladi. Bir nima qilarmiz? Opa, hech bo'lmasa Chilonzordagi uyingizni berib turing. Dadamnikida yashagim kelmayapti. Mayli. Faqat vaqtincha. Xo'p, rahmat. Sarvar. Yana bitta iltimosim bor edi senga. Xo'p. Shu anavi bergan bir xonali uyini shuni ikki xonaliga o'zgartirib bera olasanmi demoqchi edim. Umid aka, hozir hamma ikki xonali uylarimiz sotuvda. Men sizga hozir ikki xonali uyni beradigan bo'lsam, ertaga uni pulini chiqara olmayman. Yo'q, yo'q, yo'q. Oyligimdan hammasini to'lab boraman. Oyma-oy hammasini to'layman. Iltimos, yo'q demagan shuni, agar senga aytmoqchi edim o'zi. Oilam bilan yarashdim. Oilamni olib kelmoqchiman. Bir xonali sal kichkinalik qilyapti. Yaxshi. Yaxshi, unaqa bo'lsa. Bitta uyimni amallab qilib bera olaman. Yaxshi. Faqat remont qilinmagan. Korobka. O'zingiz remont qilib olishingizga to'g'ri keladi, keyin bilasiz, uylarni hammasi kreditga qilingan. Uzog'i sizga 5 yilga qilib bera olaman. Bo'laveradi. Bo'laveradi. Remontini ham qilib olaman, xudo xohlasa. Rahmat. Yaxshiligingni unutmayman, Sarvar. Katta yordam qilding. Bilsangiz bilarsiz. Bo'pti, men unda ishga boray. Bo'ldi, boraman.
Opa, biror narsa tayyorlab beraylikmi? Yo'q, ishingni qil. Xo'p bo'ladi. Opa, bu kim bo'ldi? Azizaga qanaqa ayolni uyga olib keldi? Tinmay chekadi. Ha. Na namoz o'qiydi, na ro'mol o'raydi. Yana qiynalgan, taqvodor deyishgandi bizga. Umuman o'xshamaydi-ku qiynalganga. Ha, azizaga yanglishib qoldilar shekilli. Bu ayol o'zini qirolichalardek his qilyapti. Hali xo'jani ko'p narsani bilmaydilar-da. Bilib qolsalar, bobugini pasaytirib qo'yadilar. Endi biz kichkina odamlarmiz. Shefga biron narsa deya olmasak. Azizaka, biram yaxshi odamki, ichim achib ketyapti. Sen qayerdan bilasan? Balki Azizakaga shunaqa ayollar yoqar. Bilmagan ishingga aralashma. Undan ko'ra bor, xonalarni tozala. Opa, siz bilmaysiz, buni oxiri voy bo'ladi. Yo'q, buni muhabbat deydilar. Qanaqa muhabbat? Buni nafs deydi, opa. Eh, qani edi meni ham bir boyvachcha sevib qolsa-yu. Villasiga olib ketsa ham rozi edim. Men ham qirolichalardek yashardim. Menga bunaqa baxtni umuman keragi yo'q. Xotini bor erkakka ikki dunyoda ham tegmasdim. Voy voy, o'zing bilasan. Unda yuraver, ko'rpachangni qoqib, tur, ishingni qil. Yotibsanmi mazza qilib? Opa, bitta narsa o'ylab qoldim. Mashinangizni haydab tursa maylimi? Endi haddingdan oshyapsan sen qiz. Opajon, dunyodagi eng yaqiningiz men bo'lsam, hamma qora kunlaringizda men yoningizda edim. Qarang, sizga qanaqa baxt uchradi. Men ham ozgina xursand bo'lay. Hech qayerga bormasang, nima qilasan mashinani? Mahallada aylanib yuraman-da. Mayli, unaqa bo'lsa. Qara lekin, hamma yog'ini o'zim tekshirib olaman. Xo'p. Mashinaniki. Uyniki. Rahmat. Rahmat opa. Opa jonim, rahmat. Bolani olib kelish esingdan chiqmasin. Hop, hop. Sardor? Ha, opa. Keninga til shirva jo'natish esingdan chiqmadimi? Qaysi kenimga? Men uchun bitta kelin bor. Mashhur opamniki. Men boshqasini tan olmayman. Bildingmi? Siz tan olishingiz shart emas. Shefimiz tan olsalar bo'ldi. Menga qara. Opangni bir kunda malikaga aylangani seni ham tilingni chiqarib qo'yibdimi? Yana o'zing ham bir kunda bu yerdan uchib ketmagin. Men nima dedim? Shef nima desa desin, nima qilsa qilsin. Lekin bu mol-mulklarning hammasi mashhur opamniki. Bildingmi? Bu restoran ham, boshqalari ham. Ha, endi o'g'il bola bir ko'ngil xushliqigiz kelgandir-da. Bunaqa arzongaro ayollar ko'chada tiqilib yotibdi. Opa ham o'g'lim bir xursand bo'lsin deb qo'yib berganlar-da.
o'yinchoq mı? O'yinchoq mı? Xullas o'shada. Lekin Qumor xonim ham ana emas. O'yinchoq bo'lishga qo'ymaydi. Yo'q, qo'yilma. Odamlar bir necha yil erishmagan natijaga bir ikki kunda erishib qo'ydi. Og'zingni suv kemasin. Tez yongan, tez o'chadi. Ye. Qumorxona mo'zlari-yu. Labbay kene ye. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kenaymiş. Sotqin. Xo'p. Eshitamiz. Nima yuboray? O'sha mashhur Dilshor Vezdan bir aytsak degandi. Haliki akiz kelishlariga tayyorlab qo'ymoqchi edim. Xo'p bo'ladi. Hozir yetkazamiz-da. Bo'tiqdaman, Sardor bey. Ovozing o'chkir. Sardor bekmish. Gapirish ham o'zgarib qoptimi? Dilshor bechmay zahar ichkir. Ko'rmaganni ko'rgani qursin opa. Ko'k eshakka mingani qursin. Bo'pti. Men tilshurvan tayyorlay. Maylimi? Tezlash. Assalomu alaykum. Yaxshi dam oldingizmi, opa? Nima tayyorlab beraylik? Rahmat, ichmayman. Hech narsa yegim kelmayapti. Eshitdingizmi? Aziz aka, kechasi qizli bo'ldilar. Yo'q, eshitmabman. Zo'r yangilik. Endi menimcha shefimiz 2-3 kun kelmasa kerak. Axir uylarida tumonat odam bo'ladi-da. Nechinchi qiz edi? 3-chi qizli bo'ldilar. Ha. Umr bilan bergan bo'lsin. Ha. Aytgancha. Telefon nomerini topib bera olmaysizmi? Axir biz opa singillarimiz-ku. Voy, menda yo'q edi opa. Lekin topib berishim mumkin. Topib bersangiz yaxshi bo'lardi. Azakana bezovta qilgim kelmayapti. Ha, to'g'ri. Ularning vaqtlari ham yo'q bo'lsa kerak. Mayli, men bir qarab ko'ray. Yaxshi, boravering. Akani qizaloq bilan tabriklab qo'yish kerak. Mana, qo'ng'iroq qilish uchun bahona ham topildi. Bechora Nigora. Oxiri o'z joniga qasd qilibdi. Ano Tegib olgan eriga qaramaysizmi opa? Eragan deb tegib ketar ekan-da. Senga jahl qilganda. Nima qilsin o'yam? Lekin o'zimni zo'r qo'shib turdim, boru. Urib yubordim, faqat yana qamalib ketishimni o'yladim. Yaxshi qipsan. O'zi endigina hayot intiklayapsan. Yana bir balani boshlab yurmagan ekan. Bechora Nigora xonim. Rossa azob ko'rdi. Opa aytgancha. Sarvar İki xonali uy berdi menga. Ana u bir xonalini topshirib yubordim. İki xonali uy berdi. Qanday yaxshi. Remontini faqat o'zim qilar ekanman. Aha. Shu desiz, men bilan birga Nigoranikiga borsangiz. Nega? Nima qilamiz u yerda? Nima ham qilardingiz? Sovchilikka borasiz. Iye. Shunaqasi ham bo'lar ekanmi? Bo'lsa kerak. Boshqatdan zakstdan o'tmoqchiman. Nikoh o'qitmoqchiman. Oilamni tiklamasam bo'lmaydi lekin opa. Bolalarim yetim bo'lishini xohlamayman. Xudoga shukr. Axir shu gapni eshitdim. Oyimam shu gaplarni sendan eshitishni mushtoq bo'lib kutib o'tirardilar. Menga nasib qilgan ekan. Nima qilsa ham o'zingni xotining, o'zingni farzanding. To'g'ri. Oilangni tiklasang juda ham yaxshi. Men ham tinch bo'laman. Ukam qayerda? Nima qilyapti? Nima yegan, nima kiygan deb xavotir olib o'tirmayman. Faqat anu onasi rozi bo'larmikan, opa? Har borganimda o'qrayib qaraveradi menga. Ayanda qizini shuncha qiynaganingdan keyin senda alami bordi ukam. Lekin aslida Xudo xola juda ham yaxshi insonlar. Ko'ngildachi umuman kiryam yo'q. Xavotirama. Men o'zim gaplashib, o'zim ko'ndiraman. Kelishdikmi? Sizga ishonaman.
Şu biraz işlerim kopayıp gitti. Şunge kelamadım. Sizge humoriz kongruk kılıyaptı. O misma? Hazırmaz. Nikah izi birinci gecesi yakşı öttü mü? Men gecesi bilen cinni bub kolay dedim. Hazırlaşıp etken gebim ki bir pasta öğlen olası da boylama geldim. İçizde can deyip durgen eken sizde. İltimas. Başlama gün. Oze aytıp yana alamini men de olasın ha? Ha? Yaxşı oturaylar. Men ketdim. Qızımı va o'zingni ehtiyot qilinglar. Senga shu kerakmidi? Ana, boshlandi. Ikki xotin olgan erkakning halovati bo'lmaydi deyishgan rost ekan. Halovatimni yo'qotdim. İkkalasini ham ko'nglini topolmay, endi qiynalsam kerak. Xumor xonim, yo sendan ham kechsammikan? Vaqt borida, hali gazaga olmasdan. Lekin undan ayol muhabbatini ko'rdim. Endi undan kech olmasam kerak. Yo'q, undan hech qachon kech olmayman. Yuragimni yarma xumorda qoldi. O'zi nega telefon qildi ekan? Tinchlikmikan? Alo. Tinchlikmi, nega telefon qilding? Jonim, qizli bo'lsiz. Tabriklayman. Shunga qilgandim. Ah, yoki bemavrat qildimmi? Yo'q, hech qisi yo'q. Uydagilar bilan tanishib oldingmi? Lekin bugun kelasizmi? Bilmadim. Bugun sal ishim ko'proq. Uni ustiga ertaga uchib ketishim kerak. Shunga tayyorgarlik ko'rishim kerak. Men o'zim sizga yordam berardim. Birovga bo'lsa ham. Uzoqi 10 daqiqa bo'lsa ham. Sizni ko'rmasam bo'lmaydi. Ishlarimni bitirib olib boraman, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, jonim. Azizjon, endi menikisan. Navbat uni oilasiga. Xotini va uni oilasini undan sovutsam, tiriklayin. Go'shini qaytayman. Mumkinmi? Assalomu alaykum, hajona. Va alaykum. Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshimisiz? Rahmat. Bardammisiz? Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Yuring. Bitta duo qiling. Ilohim, men tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Amin. Alloh ko'p asrasin, ko'p xatorda bizni ham. Amin. Alloh akbar. Xush kelibsiz. Yaxshi o'tiribsizmi, hajonam? Allohga shukr, Allohga shukr. Yana bir nabira muborak bo'lsin. Rahmat, Saidaxon, rahmat. Bugun ovqatlarni bir o'zim olib boray dedim. Olib kelib, mana oshxonaga qo'yib qo'ydim. Yaxshi qilibsiz. Rahmat. Keyin siz bilan bir gaplashmasam, yorilib ketaman, bilasiz-ku. Bismillah. Hajonam. Nima ishlar bo'layotganidan xabaringiz bormi? Saidaxon, Azizbek bolamni bog'cha aylanib qoldimi deyman. Ha. Bu mega jin ja ustasi farang chiqdi-yu. Hojona. Ehtiyot bo'lmasangiz, Azizbekdan ayrilib qolmang deyman-da. Thank you.
yok mu? Bu Humor Hanım. Ha? Ben yenge kuyovli paytım diyem bunaqa romantikani ko'rmaganman. Hojon, assalomu alaykum. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Azizbek qayerda? Sizlarga ham yaxshi dada topildi. Masa qilib yashaysizlar. Oyim o'zi har doim bizni yomon ko'radi. Menga yoqmaydi shuning uchun. Men bormayman. Men boraman. Yana aldab tashab ketsa-chi? Qizimni shunchalik kuygani yetar. Ikki marta kuydi-ya. Masman, mashina haydamayman. Men haydayman. O'z uyinga olib borib qo'yaman. Mayli.